bilarmidingiz? Nimani? Homiladorligini. Qamoqxonaga erini oldiga borib yurgan ekan. Opajon keldilar bugun ko'rishga. Charchatding shu daryo deb. Ozgina sabr qiling. Ali akani 15 yildan beri farzandi yo'q ekan. Qaysi ona farzandini dunyoga keltirib birovga berib yuboradi? Bo'lishi mumkin emas. Keyin homilador emaslar. Boyvachchasiga erga tegib, mana senga deb ko'rsatib qo'ymaydimi? Tarbiyasi boshqacha uni. Siz izlagan barcha ko'rsatuv va seriallarning to'liq qismlari endi Sevimli YouTube sahifasida. Premyeralarni birinchilardan ko'rib boring. Obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib, hech bir qismni o'tkazib yubormang. Achinib ketyapman-da xola. Ahmoqmi axir? Achinmay. Eridan ko'rgan farzandlari bor. Boshqa narsa asosiy emas. Kechirsa, oilam deb, bola chaqam deb, bolalarim birovni qo'lida yetim bo'lmasin deb yarashadi. Kechiradi. To'g'ri xola. Nima qilganda ham baribir akam ko'z ochib ko'rganlari, bolalarini otasi. Begonadan ikki qat bo'lmabdilar har tur. Ha, shunday. Lekin kechirsa ahmoq bo'ladi-da, xola. Shuncha xo'rlagan erkakni kechirsa bo'ladimi? Kechirsa bo'ladi. Chidasa kechiradi. Bechora, nimalar ko'rdi shu eri deb. Xola, bu yangilik meni hayron qoldirdi. Keyin ham kasalxonada ekanlar. Qo'ng'iroq qilib xabar olaman bo'lmasa. Telefoningni yoqasam? Ha, hozir. Telefon qabagurimcha yoqib turaman-da. Demak, sen ham ketmoqchisan. Borib kenimdan xabar olib kelaman, xola. Siz oldingizdaman, kelishdik-ku. Qayoqqa ketaman? Mayli. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysiz? Rahmat, yaxshi. O'zingiz yaxshimisiz? O'g'lingiz qani? Bog'chaga bergandim. Ha, yaxshi qilibsiz. Yomon to'polonchi ekan lekin bor-ku. Shahboz aka, sizga bitta iltimos bilan chiqdim. Xo'p. Shu atroflardan ish qidirib yurdim. Sizlar ishga olmaysizlarmi? Ha, ishgami? Ha, ish kerak edi. Bilmadim. Oyim kelsinlar, oyimdan so'rab ko'raman. Ha, bu do'kon oyizlarnikimi? Ha, oyimlarniki. Mayli, bo'lmasam telefon qilarsiz. Unda telefon nomeringizni yozib bering. Oyim bilan gaplashib sizga aytib yuboraman. Mana. Bo'ldi. Rahmat. Qo'ng'iroq qilib yuboraman, xo'p? Xo'p. Yaxshi aytib oling. Daryo. Yaxshimisan? Ali aka. Yana keldingizmi? Keldimi? Go'zal opa meni so'ramadilarmi? So'radi. Gaplashmadim dedim. Bilmagani ham yaxshi. Shifokor bilan gaplashuvdim hozir. Ertaga agar analizing yaxshi chiqsa, ketishga ruxsat berar ekan. Sen nimaga ovqat yemading? Yo'q, ishtaham yo'q. Ishtahang bormi, yo'qmi, yeyishing kerak qani o'sha.
Xohlasang sushi bor, olib keldim, yeysanmi? Hech narsa o'tmayapti. Yeysan shuni. Aytgancha, gapimiz bir xil chiqsin. Xolamga erimda homiladorman dedim. Nega? Chunki homiladorligimni bilib qolishdi. Bolani otasi kim deyishdi. Nima deyishni bilmay erim dedim. Aldamasdan to'g'risini aytishing kerak edi menimcha. Qo'rqdim, aytolmadim. Hozir yegim kelmayapti. Yeysan. Och og'zingni. Kenaya. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sizga kim aytdi? Voy, keningizdan eshitdim. Eshitib chopib keldim. Yaxshimisiz? Mayli, unda men bora qolay. Xo'p. Yeb olgin. Mayli, yaxshi boring. Yaxshimisiz? Ovqatlanib o'tmadingiz? Kenaya, rostdan homiladormisiz? Ishongim kelmayapti. Nimaga meni xabarim yo'q? Men to'g'risi akamni kechirganingizga ishonmayapman lekin. Daryo, ukollaringiz vaqti bo'ldi. Siz chiqib turasizmi? Ha, Kenaya. Men shu yerda bo'laman. Ukolingizni oling, kiraman, xo'p? Alo? Allo. Opa. Ha, Jafar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Rahmat. Nima qilyapsiz? Uydaman? Pochcham yoningizda emasmidi? Yo'q. Ketuvdilar ishlar bilan. Xo'p. Qachon qaytarkanlar? Bilmasam. Hali gaplashmadim. Siz ham kelasizmi qaytganlarida? Bilmadim. Oldin kesinlik gaplashaman. Voy tavba. Nima, kun bo'yi nima qildinglar gaplashmay? Pochching keldilar, o'zlarining ishlari bilan ketuvdilar. Men ham akamga bordim. O'zi nimaga ketdilar? Biron nima bo'ldimi? Yo'q, hech narsa bo'lgani yo'q. Pochchini bilasan, men siz yasholmaydilar. Ha. Daryo nima qilyapti? Qishlog'iga ketgan. Qishlog'iga nega ketqizdingiz? Biron nimani boshlasachi? Charchadim to'g'risi. Jafar. Endi men uni ortidan enagiga o'xshab yuramanmi? Bolamga nimadir bo'lsa, go'shini yeyman lekin. Go'zalim. Pastaman alaykum. Ha, pochcham keldilarmi? Opa, bo'pti. Xo'p, Gaplashamiz. xo'p, gaplashamiz. Bo'pti. Nima qilyapsan? Yaxshi keldingizmi? Yaxshi.
Sen o'zing ish qilyapsanmi? Ha, nima qilibdi? Reginani qonini icharding. Endi Reginadek odam topa olmasam, bilasiz-ku, odamga o'rganishim qiyin. Shuning uchun o'zim qilaman. Ishlaringiz nima bo'ldi? Yaxshi borib keldingizmi? Yaxshi, hammasi hal bo'ldi. Ovqatlanasizmi? Qorningiz ochmi? Yo'q, och. Yo'qmi, ochmi? Senga qarasam hammasi esimdan chiqib qolyapti. Lekin och. Xo'p, hozir tez sizga ovqat qilib beraman. Nima qilib beray? Ovqat qilib berasanmi? Xonim ham qilib beraman. Nima tayyorlab beray? Makaron desangiz, makaron ham qilib beraman. Aytganchi, anu, siningiz, Daryoyingiz asabimga tegyapti. Telefon qilsam ko'tarmaydi. Antena yo'q. 2 kunda boraman, qishloqdaman deb SMS yozib yuboribdi. O'zingiz qilib gaplashing. Kech bo'ldi, qo'ysingchi. Ertaga gaplashamiz. Muzikam joyiga tushganini qarasangchi. Qo'y dazmolla. Qani kelib ber. Voy, g'alatimisiz, Ali aka? Dazmol qo'yatdimi? Hech narsa qilmaydi. Bu yoqqa kel. Kinaya. Uxlamayapsizmi? Ketmadingizmi, opa? Yo'q, sizni tashlab qanaqa qilib ketaman? Ko'nglim notinch. Menga nimadir gapingiz yo'qmi? Nimanidir aytmoqchimasmisiz? Men ishonmayman bu bola akamnikiligiga. Mendan nimanidir bekityapsiz. Akamdan bu bola deb o'ylasam ham to'g'ri kelmayapti. Akam oldilariga borganingizga 1 hafta bo'ldi-ku. Yoturing, yoturing. Opa, sizga to'g'risini aytaman. Faqat xolam bilmasinlar. Kenay, qo'rqitmang. Faqat bola mana bu tilim ham bormayapti. Akangizdan emasmi ish qilib? O'rtanglarda hech nima yo'qmi? Yo'q. Meni yaxshi bilmaysizmi? Bilaman, lekin o'sha bilganim uchun ham ishongim kelmayapti-da shu bola akamnikiligiga. Mokinurni operatsiyasiga pulni shundoq berishdi deb o'ylaysizmi? Go'zal bilan o'shanda kelishuv qilganmiz. Voy. Ular 15 yildan beri befarzand ekan. Surrogat ona qidirishayotgan ekan. Xo'p. Men ularga farzand tug'ib berishga rozi bo'ldim. O'shanda Mohinurni operatsiyasiga pul beramiz deyishdi. Hamma operatsiyalar o'tgandan keyin eko orqali farzand joylashtirishdi. Bu Go'zal bilan Ali akani bolasi. Bu bolada meni qonim ham oqmayapti. Voy, qanaqasiga oqmaydi? Sizni qorningizda-ku. Shunaqasi ham bo'ladimi? Hozir shunda bu bolani tug'ib berib yuborasizmi? Boshqa ilojim yo'q.
shu shartnoma bilan qizimni tuzatdim. Kenaya. Sizni ham ko'rmagan kuningiz qolmadi-ya. Aytdim, men ishonmayman. Bu yerda nimadir bor. Bu bola aniq akamdan emas dedim. Mana haq bo'lib chiqdim. Nega shuncha paytdan beri menga aytmadingiz? Menga ishonmadingizmi, Kenaya? Yo'q. Boshqa yo'lim yo'q edi. Siz meni bu yo'ldan qaytarardingiz. Boshqa yo'lini topamiz derdingiz. Operatsiya kechikardi. To'g'ri, onasiz. Bolangiz uchun hamma narsaga tayyorsiz. Ishqilib, bola yaxshi ekanmi? Yaxshi. Ertaga javob berishsa kerak. Faqat iltimos, hech kim bilmasin. Xo'p. Xolam, umuman hech kim bilish kerak emas. Xavotir olmang, Kenaya. Bilasiz, u menda unaqa odat yo'q. Shu gap shu yerda qoladi, o'rtamizda. Eng asosiysi siz yaxshi bo'lsangiz bo'ldi. Qo'rqib ketdim to'g'risi. Oy. Voy. Opa, Ha, Zamira, uxlamadingizmi? esim chiqib ketdi. Kelganingizni bilmabman. Nega? Kalitim bor, qiribga urdim jiringlatmasdan. Oy. Uxlayotgan bo'lsangiz kerak deb o'ylagandim. Sizni pochcha qidirayotgandilar. Qayerda edingiz? Telefoningiz ham o'chiq edi. Qishloqda edim. Ha, bu yaxshi ekanmi-la? Ha, yaxshilar. Daryo bilan gaplashmadingizmi? Hozir yo'llardan kelyapman, kenayimmi? Kenayim homilador ekanlar. Sizni xabaringiz bormidi? Homilador ekanmi? Yo'q, meni xabarim yo'q. Qanaqa qilib homilador bo'ladi? Erin yoniga borganda, balki erini kechirgandir. Qarang. Erlarini kechirganmilar, kenayim? Bilmasam endi. Men gaplashmayapman anchadan beri. Menimcha hazillashgan bo'lsa kerak sizga. Bola tushib qolishiga ozgina qopti. Nega tushib qoladi? O'zi yaxshi ekanmi? O'zi yaxshimi? Tushibdimi bola, tushmabdimi? Hozir homiladorliklarga ishonmayotgandingiz-ku. Qattan endi u tushibdimi, tushmabdimi? Sizni xabaringiz bormidi? Yo'q, men sizdan eshityapman, opa. Xabaringiz bor-da? Yo'q, siz aytganingizga shunaqa deb o'yladim. Qarang, opa, kofe qilib beraymi? Ovqatlanasizmi? Qorningiz ochmi? Nima ichasiz? Kechasi kofe ichamanmi? O'zi uyqum yo'q, Zamira. Biror narsa yeysizmi? Hech narsa yegim kelmayapti. Mayli, opa. Yaxshi dam oling. Men kirib uxlay. Rosa ham charchagandim. Bilmasmish. Aka, uzoqqa ketmang.
Yur, o'sha yerda kachelada uchamiz. Ko'cha issiq, chiqmayman. Mohinur, Kamron chiqib ketdimi qizim? Ha, pastda o'ynayman dedilar. Zerikib ketayotgan ekanlar. Voy voy ey. Siz ketyapsizmi, buva? Ha, men ketyapman qizim. Men ham boray, ishga borsiz. Voy Tufli sochish jonim boraman. qizim ey. Men ishga ketmayapman. Kasalxonaga borib, oyingni olib kelaman. Oyim chiqarlam bugun. Ha, xudo xolasa chiqadi qizim. Sen keling bilan o'tirib tur, xo'p bolam. Xo'p. Bo'pti, yaxshi o'tiringlar. Mohi, Xo'p. tush pastga. Yo'q. Aytdim-ku, ko'cha issiq, chiqmayman. Asal xola, assalomu alaykum. Telefoningiz. Voy. Bu telefonnimi kim yoqdi? O'chig'iydi-ku. Men zaryadkasi yo'q edi ekan, zaryadkaga qo'yib qo'yuvdim. Ay, bekor qilibsan-de, qizim. Men o'zim ataylabdan o'chirib qo'yuvdim. Bilmadim-da. Ay, bo'pti, mayli. Alo. Alo. Yaxshimisiz? Oyjon, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, Yaxshimisiz? rahmat. O'zingiz yaxshimisiz, tuzumisiz? Xudoga shukr, yaxshi, rahmat. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha. Izzat yaxshimi? Bolalar yaxshimi? Ha, rahmat. Hamma yaxshi. Qarang. Anu Aziz. Uydagi hamma narsalaringizni, kiyim-kechaklaringizni shundoq tugib, hovliga olib kelib tashabdi. Hujjatlaringiz, kerakli narsalaringiz bor ekan. Domda olib kelibdilarmi? Ha. Bekor qo'l qo'yib beribsiz-da, bolam. Voy jona, o'g'lingizni nima qilgandan xabaringiz yo'q-de. Nima qildi? Nima bo'ldi yana? Gapirsangizchi, nimaga indamaysiz? Meni zo'rlab, hushimdan ketkizib, olib ketdilar. Nima? Voy, tushunmadim. Shunaqa ish qildimi yaramas? Qo'l qo'yasan deb har xil gaplar bilan meni qo'rqitib, majburlab qo'l qo'ydirdilar. Voy xudoyim, voy iflosa. Kamiga oyijon, homilam ham tushib qoldi. Voy xudoyim. Voy xudoyim, nimaga bir og'iz indamadingiz, nimaga aytmadingiz? Ustidan borib yozishingiz kerak edi uni. Oyijon, sizni hurmatingiz, sizni yuzingizdan yuz xotir qilib, unaqa ish qila olmadim. Qizimni o'yladim. Hamma nimaga yozmading deb urishib yotibdi. Qanaqa qilib yozaman? Bekor qilibsiz, yozish kerak edi, issiq edi. Bir og'iz menga aytmaysizmidi, shuncha gap bo'pti. Bo'ldi endi oyijon, bo'lar ish bo'ldi. Endi nima foydasi bor, qo'ying. Mayli, qizim, kelib narsalaringizni ko'rib, keragini olib keting. Xo'p, oyijon, boraman. Mayli, xo'p, keling. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Xo'p. Bo'ldingmi? Yaxshimisiz? Yaxshi. Yana keldingizmi? Keldim. Kasalxonaga pul to'lash kerak ekan. Bugun seni qo'yib yoshar ekan. Olib ketdingmi? Yo'q, xolam keladilar. Nima qilib yuribsan? Qarang. O'g'il ekan. Mana bu birinchi rasmi. Go'zal qo'rqyapti. Seni bola tug'ilgandan keyin bermasa-chi deyapti. Shartnomada yozilgan-ku. Nimaga qo'rqadilar? Agar men bolani bermasam, qamatishgacha borishlari mumkin. U yerni qanchalik qo'rqinchli ekanini bilaman. Xavotirga o'rin yo'q.
Agar xohlasang, bolani oldirib tashlashimiz mumkin. Tushib qoldi deb aytamiz. Tirik bo'lanimi? Uni yuragi uryapti-ku. Qarang buni rasmini. Kichkinagina. Qo'llari, oyoqlari rivojlangan. Bu bola tug'ilishi kerak. Mayli, men boray. Mayli. Ehtiyot bo'l. Ali ekanmi? Qali, o'rtoq, yaxshimisan? Bormisan? Qara, men bu sani eringga o'xshirkanmi? Yo o'xshatdimmi? Tanidingmi meni, o'rtoq? Assalomu alaykum. Dila qalaysan? Tanidim. Ha, meni erim. Tanibsan, a? Bu sinilari bo'ladi. Qaynisinglim. Tushunmadim. Menga Daryo qishloqdaman dedi-ku. Demak, bular men bilan o'ynashishyapti. Yaxshi. Mayli. Spektakllarni tomosha qilaman. Ko'ramiz. Daryo, qalaysan qizim? Keldingizmi? Yaxshimisan? Yaxshimisiz? Yaxshi bo'lib qoldingmi? Ahvoling yaxshimi? Bolani olib kelmadingizmi? Yo'q, bolani nima qilasan? Uyga ketamiz. Ha, haligi Ali aka hovliga kelinglar degandilar. Voy. Nega ular sizlarga buncha yopishib oldi? Yo'q, kenayim bolalarga o'rganib qolganlar. Hovli katta. Yolg'iz o'zim yashamay deyotgan ekanlar. Shuncha yil Turkiyada yashagan-ku yolg'iz. Endi bola kerak ekanmi? Sizlarga o'rganib qoptimi? Bilmasam. Menga qara. Men uyimda yashayverasan. Xola, o'z uyingiz tor. Yetarlicha odam yashaydi. Bolalar sizni bezovta qilishadi. Hech ham bezovta qilmaydi. Sen u yog'ini o'ylama. Yur. Uyga boraylik, qolganini uyda hal qilamiz. Xo'p? Yur qizim. Mayli. Menga qara. Ber menga, sen og'ir ko'tarma. Xo'p, rahmat. Yur. Voy xudo. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ko'tarardingiz? Erta indin. Ko'tardim-ku, ishdaman, baraka topkur. Siz o'zi bizdan xabar olasizmi, yo'qmi? Bu nima deganing? Xotinim ketdi deb mazza qilib yallo qilyapsizmi? Yallo qilganim yo'q, ishdaman, baraka topkur. Do'kondaman har kuni. Boraman bugun. Ki? Men senga kelma deyapmanmi? Nima qilyapsiz? O'tiribman pasha qo'rib. Do'kondaman. Bitta ham telefon qilganingiz yo'q-a? Yaxshi yetib oldingmi? Bordingmi? Qayerdasan? Nima qilyapsan? Baraka topkur, ishdaman, do'kondaman deyapman. Voy, bitta siz ishlaysiz-a?
Tushunmadim. Nega men bilan bunaqa gaplashyapsan? Qanaqa gaplashyapman? Har doim shunaqa gaplashganman. Nima qilishim kerak? O'ti adasi qattasiz deshim kerakmi? Asabimga tegmagin. Kelsang yaxshi. Kelmasang boshimni qotirmagin. Kelsang bolalarimni ham olib kelgin. Ishdaman, bo'pti. Tushunmadim. Meni yuzimga telefonni qo'ydilarmi? Ha, nima deysan? Nima telefonni yuzimga qo'yib qo'yapsiz? Men senga ishdaman deyapman. Do'konda odam ko'p, savdo qilyapman. Voy, ishda bo'lsangiz-chi, oyim ishxonasidasiz-ku. Sizga hech kim ish narsa demaydi. Nega menga ish pesh qilasiz? O'qiysiz-ku? Nima deganing bu oyim ishxonasi deganing, ha? Yo'q, u siz birontani qo'lida ishlamaysiz. Erta siz xo'jayinsiz, oyimdan keyin ishchimasiz-ku. Xo'p, nima xohlayapsan mendan? Yo, siz nimaga o'zgarib qolyapsiz, tushunmayapman. Nimaga telefon qilmayapsiz? Avvallar rashk qilardingiz, u qilmaysan qilib. Hozir umuman o'zgargansiz. Telefonlar qo'yib qo'yasiz. Ishdaman deyapman, hisob-kitob qilyapman. Qanaqa hisob-kitob qilyapsiz? Layli, nima xohlayapsan hozir? Kelib bizani olib ketishingizni xohlayapman. Yo'q, men bora olmayman. Qanday ketgan bo'lsang, o'shanday o'zing qaytib kelgan ana. Qaynijoning qaymog'ingmidi, o'shanga aytsang olib keladi. Qiladigan ishi yo'q de Shahzodda, to'g'rimi? Meni olib borib ketadigan. Unda taksida kel. Nima xohlayapsan o'zi? Nega boshimni qotirasan? Ishdaman deyapman. Baqirmang menga. Sen baqiryapsan. Muomalangni to'g'rilagin. Men seni eringman, o'rtog'ing emas. Yo'q. Sizga mana shu muomalam yoqardi-ku. Shu muomalam uchun yaxshi ko'rdingiz-ku? Voy. Layli, hozir urushib qolamiz. Iltimos, boshimni qotirmagin. To'chni urishib qolamiz. To'chni urishamiz. Men bu qilig'ingizni hozir Oyjonga et beraman, oyimga et beraman. Gap eshitib olasiz. Ha, nima bo'pti? Tinchlikmi, ha? Katta xolangga et kerak bo'lsa. O'g'lingiz o'zgarib qolyaptilar, Oyjon. Ha, tinchlikmi? Nega? Nima menga to'g'rilayapsan, nima to'ningni ko'taryapsan deyaptilar. Sekinroq gapiring-da, voy. Oyjon, men uydan chiqdim. Keldim, shetdaman. Bir og'iz telefon qilganlari yo'q. 3 kundan beri shetdaman, Oyjon. O'g'lim rashk qilasizmi? Shunday demisizmi? Yo'q, Oyjon, gapimda emas. To'g'ri gapirgin. Qimmat telefon, ishdaman. Telefonni yuzimga qo'yib qo'yaptilar. Ha, endi hadeb telefon qilib o'rganingizdan keyin qaysi erkak kishiga yoqadi? 3 kun qilmadim. Voy, 3 kun siz qilmadingiz deb qilib yotibsiz eringizga. Siz adashtiryapsiz-ki, ha? Uf, Oyjon, o'g'lingizdek baribir. Meni onam bo'lganda meni yonimga olardilar. Voy, hechchamde. Onangiz ham meni o'g'limni yonini oladi. Kuyov, payg'ambarlar maqtagan. Siylashgan. Ha, shu sizdan-chi dovdirab qolaman sizni gapingizdan. To'xtamaysiz, ha? Voy, mendan ham o'tib ketyapti-ya bu kelina. Tavba-ey. Og'zini yopsan, tilim ham yoqqa chiqib ketadi-ya. O'zi qaynana kelinni tuprog'ini bir joydan olganda bekorga yetishmas ekan, ha? Ha, o'zimmi kelinim, baribir yoqadi shu kelinim. Hay Laylaxon, menga qarang. Zamira. Xo'p. Men kasalxonaga ketyapman. Borasizmi siz ham? Men ham borardim. Bo'ling bo'lmasam. Hozir men bir og'iz ishxonaga telefon qilib qo'yay. Ber telefonimni. Alo. Malika? Men o'rnimga obedgacha eplab tura olasizmi? Tanimadim. Men Zamiraman. Ha, Zamira sizmisiz? Tinchlikmi? Ishim bor edi, 2largacha boraman. Bilmasam, xo'jayini o'zlariga telefon qiling Ravshan akaga. Ha, o'zingiz so'rang. Bo'pti. Xo'p, bo'pti. Hozir opa. Voy. Meni telefonimni qarang, qolib ketayotganini. Telefon ishlatmasdan o'rganib qopman. Men ham kenayimga bir og'iz qilaychi, u bir narsa kerak bo'lsa, birato'la ovalaman. Voy
voy bu odam nega ko'tarmaydi? Kenaya, yaxshimisiz? Assalomu alaykum opa, yaxshimisiz? Ha, rahmat. Yaxshimisiz o'zingiz? Rahmat. Esimiz yozib qo'ya qolaman. Anaqa, oldingizga ketayotgandim. O'shanga nimadir kerak bo'lsa, ovolaymi degandim. Yo'q, hech nima kerak emas. Haligi men chiqib ketyapman. Menga ruxsat Voy, berib javob berishdimi? Ha, Qayoqqa ketyapsiz? xolamnikiga, xolam olib ketyapti. Yaxshi. Shu yerga kela qoling opa. Yaxshiyam telefon qilmana. Bo'pti bo'lmasa, shunaqa qilamiz. Ko'rishamiz, bo'pti, xo'p. Menga rasm jo'natib, "Men bu eriymi, boshqa xotini bormi?" deb so'rashyapti. Seni o'ylayotgan narsa emasdir. Yaxshi gumon qilib ko'r. Xolingni o'g'li bo'lsa ham begona. Tushunmaysanmi shu narsani? Daryo meni bolamni ko'tarib yurmaganida borib sochini bittalab yulardim. Bolalarga o'rganib qolgan. Chaqirib qo'ymayapti. Nima bo'lganda taqdirda ham bolangning otasiman, tushundingmi? Men-chi, men. O'sha qiz senga boshoriq bo'lishini bilardim. Uf.